Hozir yana ko'rishamiz, asalim. Xo'p? Hop. Men achinaman. Senga hali jonim asalim qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Hozir borsam sochingni bitta-bitta yulaman. Gapir. Bo'pti, kelin podsho. Chiqing zalga, gaplashamiz. Tinchlikmi? Mehribonim, onajonim, ey. Birpasda sog'inib qolibsiz-da. Sog'inaman deb bolam. Boringizga shukur, boringizga. Mana chiqdim oldingizga. Endi hozir keliningiz choy olib keladi. Maza qilib choy ichamiz, kelamiz-a. Ah, keladi, hozir keladi. Hozir keladi keliningiz mana. Ana, choy ham kelyapti, jonim onam. Ana. Nima bo'ldi ekan bunga? Ehtiyot bo'ling, sochingiz bittalab yuravermasin. Tinchlikmi? Nima bo'lyapti? Istamalayaptimi bu? Bolam, Labbay, ona. Megajin degani nima degani o'zi? A, uni ana keliningiz Shoxista biladi. To'g'rimi? Shoxista megajin nimaligini aytib qo'y onamga. Men ovqatga qaray qolay, oyijon. U ham bilmas ekan.